Tutmadim, tutolmadim bir go'zalni qo'lidan. Sevmadim, sevolmadim boshqasini o'zidan. Assalomu alaykum. Qarang, men shu pishiriqlarni o'zim pishirganman. Iltimos, oling, haydang, iltimos. Yo'q demang, yordam qiling bo'lmasam. Singlim, sizga bitta narsa ko'rsatsam maylimi? Ibi, yaxshi qiz deyvering. Ha, yaxshi qiz, sizga bitta narsa ko'rsatmoqchiman. O'tiring-da. Qara. Ibi, men erga tegamanmi endi? Ana shu yerda yashaymizmi? Siznikimi shu? Endi agar Ibi, rozi bo'lsangiz, mana shu xonadonni kelini bo'lasiz. Ibi, qarang, bu anavi aqlli uymi? Anavi gapirsa ishlab ketadi, ochil, yopil desam, ne? Ha? Yo'q, biz o'zimiz qilamiz-da. Mana qarang, mani boyagi svetoforga olib borib tashlang. Nega yoqmadimi shunda uy? Ya iltimos, men o'zi yaxshi ishlayapman-da, mana sotaman. Yo, siz shoshmang, men sizga zo'r narsa ko'rsataman. Yuring, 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 yuring. Laylo, mana shu mashina sizga. Ipi, manami? Manga katta qip-qora. Mangami rostdan? Albatta, sizga bo'lmasa kimga? Ibi, necha benzin qo'yaman bunga? Bu tokda yuradi. Ibi, tokmi? Mana qarang, mani o'sha boyagi svetoforga olib borib tashlang, iltimos. Men 46 ming topaydim shu paytgacha. Mana buni muhabbat desa bo'ladi. Marhamat, tanlang. Siz yaxshi qiz, xohlagan taqinchoqingizni tanlang, olib beraman. Ibi, rostdan jonim deyvering. Qaysini tanlasam ekan, a? Singlim, tanlashga shoshilmang. Bizada assortiment juda ham ko'p. Hattoki 12 ta viloyatimizda ham Asl Sal tilla do'konlari filiallari bor. Siz o'ylaymanki, albatta o'zingizga yoqtirganingizni topasiz. Amerikaga ham bormi filiallaringiz? Yaxshi niyat bo'lib qolar. Mana qarang, mani shu svetofor tagiga tashlang, iltimos. Yo, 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 to'xtang. Man shirinligim qani? Eshiting mana. Lekin bizada hozir 1-martdan 10-martgacha yaxshi aksiya ketyapti. Masalan, meda zanjirlarini 1 grammi 1 300 000 so'mdan. Sokolov taqinchoqlarini o'zini pulini boshlang'ich to'lovsiz 3 oyga bo'lib bersangiz bo'ladi. Xohlaganingizni tanlang. Ibi, o'lay, shunday bachaman, shuncha kutdim. Men siz uchun hamma narsaga tayyorman. Bolakay, nima qilyapsan? Ona shu. Oling. Men bu bolacha Mana qarang, ikkalamiz svetofor oldiga olib borib tashlang, iltimos. I got you.